Tarixdagi yagona 3 ta vaznda UFC chempioni nomi bilan atalganini inobatga olsak, keling aynan shu yerdan boshlasak. Men bugun qilgan matbuot anjumanini ko'rdim. Men hali Islom Maxach bilan ishimni tugatmadim. Agar u yarim o'rta vazn chempionligini yutsa va shu yerda qolsa, men u tomon yo'l olaman deding. Qara, sen aytgan hamma narsaga erishding. Endi savol, nega sen o'zingni 3 ta vazn toifasida jahon chempioni bo'lishga qoldiraman deb hisoblaysan? Axir bu 11 kilogramm farq. Boshqa hech kim eplay olmagan narsani sen eplay olishing mantiqan nimaga asoslangan? Nega yo'q ekan? Nega yo'q? Mening savolim shu, nega yo'q? Bu energiya qayerdan keladi? Bilmayman. Men ilgari yarim o'rta vazn toifasida jang qiladigan odamlar bilan mashq qilganman. O'zimni juda yaxshi his qilganman. Sparinglarda juda raqobatdosh bo'lganmiz va men har doim odamni ustunlik bilan yengishim, nokaut qilishim mumkin deb o'ylayman. Gap jangga kelganda, o'zimni dunyodagi eng yaxshi jangchi deb hisoblayman. Agar ko'chada yurib, kimdir xotinimga bir narsa desa, men undan bo'ying qancha, vazning qancha, boyliging qanaqa deb so'ramayman. Men to'liq jangga kiraman. Bu holatda esa men pul olaman. Yana bir chempionlik kamarini qo'lga kiritaman. Shunday ekan, nega tavakkal qilmaslik kerak? Demak, hozir ikki vazn toifasida UFC chempioni bo'lganingdan keyin qolgan yagona narsa tarixdagi eng zo'r jangchi sifatida nom qoldirish, to'g'rimi? Bilmayman, bu qaror menga bog'liq emas. Umid qilamanki, agar odamlar meni tarixdagi eng buyuk jangchilardan biri sifatida tilga olishsa, men bundan baxtli bo'laman. Chunki men o'zimni eng zo'riman deb aytadigan darajada xudbin bo'lmoqchi emasman. Axir bu sport uchun juda ko'p buyuk ishlarni qilgan sportchilar juda ko'p. Shu sababli barchasiga hurmat. Har kim uchun joy bor. Qo'shilaman. Oldinda senga qarshi Charles Oliveira bilan jang bor. Avval shu jangdan o'tish kerak. Keyin boshqa narsalar haqida gaplashamiz. Juda ham zo'r qarama-qarshilik. Ikkala jangchi ham yerda ham, tik holatda ham jangni yakunlay oladi. Qanday jihatlaring bilan sen va Charles jang uslubida bir-biriga o'xshaysizlar va qaysi jihatlaring bundan butunlay boshqacha? Menimcha biz har jihatdan farq qilamiz. U ham ko'p janglarini muddatdan oldin yakunlagan, lekin uni jangni tugatish uslubi mendan butunlay boshqacha. U ko'proq parterdan, masalan, uchburchak yoki boshqa submission uslublari bilan yakunlaydi. Men esa bu uslublardan foydalanmayman, chunki raqiblarim meni ko'p yerga yotqiza olmaydi. Men jangni yuqoridan boshqaraman, odamlarni ustunlik bilan mag'lub etaman. Shu ma'noda bizda o'xshashliklar bor, lekin bir vaqtning o'zida juda katta farqlar ham bor. Senga eng katta foyda qayerdan bo'ladi deb o'ylaysan? Endi sen yengil vazn uchun vazn tushirishga majbur emassan. Bu jangda bu narsa eng ko'p qayerda seziladi deb o'ylaysan? Kundalik hayotimda. Aynan kundalik hayotimda. O'sha 4,5 kilogramm menga katta erkinlik beradi. Endi bundan rostdan ham zavq olyapman. Zo'r. Umid qilamizki, bu jang oldidan sen ko'proq suv ichib, yaxshi ovqatlanishga ham ulgurishing mumkin bo'ladi. Albatta, ko'proq suv, ko'proq ovqat va men og'irroq bo'laman. Og'irroq, kuchliroq, tezroq bo'laman. O'zimning 100% formamda bo'laman. Men aslida allaqachon shu vazn toifasiga mosman. Shunchaki hozir nihoyat shu vazn toifasida jang qilyapman. Bundan juda ham xursandman. Yana bir bor hammaning oldida porlashni intiqlik bilan kutyapman. Men ilgari AQShda yengil vaznda jang qilganman va o'zimni juda yaxshi his qilganman. U raqib Charlesdan ham balandroq edi, lekin men o'zimni juda yaxshi his qilganman. Uning kattaligi menga qarshi hech qanday salbiy ta'sir qilmagan. Albatta, ular biroz balandroq bo'lishadi, lekin men ham o'zimga xos ustunliklarga egaman. Men internetda bir nechta xabarlarni ko'rdim. Ular orasida Umar Nurmagomedovning da'vosi bor. Go'yoki UFC Dog'istonga borib, Islomdan yengil vazn kamaridan voz kechishni so'ragan. Chunki ular seni o'sha o'rindan ko'rishni xohlashgan emish. Umar aytgan bu da'voga qanday munosabat bildirasan? U nimani aytdi? UFC Dog'istonga borib Islomdan kamarni bo'shatishni so'ragan. Chunki ular meni chempion sifatida ko'rishni xohlashgan. Shunaqa dedi. Go'yoki ular uni bunga majbur qilishgan. Demak, majburlashgan, shunaqami? Eshitib ko'ring. Men faqat bitta narsani aytaman. Hayotdan zavqlan va senga aytilgan narsani qil, Umar. Gap shunchaki jang haqida ketganda, nega shunaqa bo'lyapti deb o'ylaysan? Conor McGregor oktagonda emas, har joyda urushayotgan bo'lsa-da, jang qila olmayapti. Oxirgi videosini ko'rdingmi? U 2 zarba berdi va o'rtacha odamni ham nokaut qila olmadi. 2 marta urdi, lekin o'sha odam oddiy holatda yurib ketdi. Hech narsa bo'lmagandek. Zo'r. Endi meni yoqtirgan qismga kelyapmiz. Ya'ni Ilyaning biroz shittel qiladigan qismiga. U bu ishni ko'p tilda eplaydi.
Men so'nggi jangidan oldin Paddy Pimblett bilan intervyu qildim. U shunchaki dedi: "Ilya meni semiz deyapti, lekin aslida u o'zi shunchalik semizki, yengil vazn toifasiga ham sig'maydi." Paddy shuningdek seni Volkanovski bilan revansh jangidan qochayotganliging haqida gapirdi. Bu gaplarga sen qanday javob berasan? Jen Ursin Paddy. Endi esa agar Islam bilan jang ro'y bermasa, senga yengil vazn toifasida ikkita kuchli nomzodlar bor. Justin Gaethje u chempionlik uchun jang qilmoqchi. Aks holda nafaqaga chiqishni aytayapti. Paddy ham sen bilan jang qilishni istayapti. Agar Islam bilan jang bo'lmasa, sen kim bilan jang qilishni afzal ko'rarding? Gaethje bilanmi yoki Paddy bilan? Va nega? Menimcha ular avvalo o'zaro jang qilishlari kerak. Aslida bu jangni avvalroq bashorat qilganman. Aytdim, UFC ularni bir-biriga qarshi qo'yadi deb. Agar Paddy borib Justin Gaethjeni yengsa, nega bo'lmasin? Bu ham odamlar ko'rishni xohlaydigan janglardan biri. Menimcha bu UFC tarixidagi eng katta janglardan biri bo'ladi. Umid qilaman, barmoqni chalkashtirib turaman. Paddy o'sha g'alabani oladi va nihoyat men uni butunlay tinchlantiraman. Oktagonda faqat ikkalamiz qolamiz va men uni yirtib tashlayman. Men o'z semiz kaltafahmni sindiraman. Bilmayman bu bilan nima qilaman. Balki mayvah qilishim kerakdir. Juda ham qiziqarli bo'ladi. Sensei, Islom yarim o'rta vaznda qanday natija ko'rsatadi? Rostini aytsam, umuman qiziq emas. Oxirgi savol, keyin yakunlaymiz. Men kanadalikman. Biz uchun George St. Pierre afsona edi. Uning darajasidagi MMA yulduziga ega bo'lish hayajonli edi. Hozir esa ayniqsa Ispaniyada. Senga qarab turish ham juda zavqli. Katta rahmat. Butun bir xalq seni shunchalik chin dildan qabul qilgani qanday tuyg'u berdi? Real Madrid bilan qo'shiq kuylading, Antonio Banderas bilan sahnada chiqayotganingni ko'rish bu aql bovar qilmaydigan holat. Bu aqlga sig'maydi. Oddiy so'zlar bilan tasvirlab ham bo'lmaydi. O'zimni juda baxtli his qilaman. Juda baxtliman. Bunday lahzalarni boshdan kechirayotganim uchun juda minnatdorman. Va endi shanba kuni yana bir bor Ispaniya va Gruziya nomidan oktagonga chiqishni sabrsizlik bilan kutyapman. UFC 317 Oliveira Tapuri UFC xalqaro jang haftaligining asosiy jangi. Ilya, rahmat, doimiy zavq bilan suhbat qilganmiz. Bu men uchun sharaf. Rahmat senga. Janoblar, xalqaro jang haftaligi UFC 317. Ilya Elmatador Tapuri, Charles the Bronx Oliveiraga qarshi har kuni tinimsiz videolar chiqaraman. Bu hafta jang haftaligi va men shovqinni o'zimga olaman. Ko'ramiz. Jonli efir esa har galgidek bizning Telegram kanalimizda bo'ladi. Telegram kanalimiz uchun havolani esa video opisaniyasida va kommentariyada qoldiraman. Obuna bo'lishni unutmang. Biz eng zo'r bo'lish uchun harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Davom etamiz.